Aynı kunda klaster va fermer xo'jaliklari dalalarda rizq ro'zimiz bo'lgan g'alla hosilini nes nobud qilmasdan yig'ishtirib olishga qizg'in kirishilgan bo'lib, 300 dan oshiq kombaynlar o'rimda ishtirok etmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining Agrar va Suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi deputatlari Boyovut tumanida bo'lib, bu jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Aytish kerakki, fermer yerga baraka urug'ini qadab, uni yetishtirguncha ozmuncha mehnat qilmaydi. Urug unib chiqib, hosilga kirguncha necha tunlarni tonga ulaydi. Ekinni har xil ob-havo sharoitida sug'oradi, o'simliklarni zarar kunandalardan asraydi. Ser hosil bo'lsin deya o'z vaqtida agro tadbirlarni olib boradi. Tabiiyki, bunda daromad ham shu mehnatga loyiq bo'lish kerak. Masalan, Boyovut tumanidagi Otamurod To'rayev fermer xo'jaligi 56,5 gektar maydonda g'alla ekkan. Shundan 23 gektari g'ozg'on nomli super elita navi. Davlatimiz rahbarining joriy yilning 28 may kuni qabul qilingan g'alla yetishtirish va sotishda bozor tamoyilini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori barcha qatori fermer Solijon Otamurodovni ham ruhlantirdi. Bundan daromadimiz xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. O'tgan yili Sayxunobod tumaniga shu navdan ekkan ekan 70 sentnergacha hosil olgan ekan. Xudo xohlasa biz ham 65-70 chamalab turibmiz. Deputatlar va Boyovutlik fermerlar bilan bo'lib o'tgan suhbatda muhtaram prezidentimizning qarori, uning mazmun mohiyati, qishloq xo'jaligi sohasini erkinlashtirish, fermer va dehqon xo'jaliklarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning moddiy manfaatdorligini oshirish yo'ldagi yana bir katta qadam ekanligi tushuntirildi. Sirdaryo viloyatida o'rganishlarni olib bormoqdamiz. Mana Sirdaryo viloyatida 80 ming gektarga 2022 yil hosil ekilib, mana hosillarimiz juda ham fermerlar, dehqonlarimiz yaxshi mehnat qilganligidan, avvalo xudo barakasini berayotganligidan mana dalalarda hosillarimiz mo'l. Hozir 2-3 ta fermerlar bilan gaplashganimizda bu qaror tarixiy qarordan juda ham iliq kutib olganligini hamda bu kayfiyat yaxshiligini gap so'zlardan, yuzda tabassumlardan yaqqol sezilib turibdi. Chunki o'tgan yili 1 tonna g'alla uchun 1,550,000 haq to'langan. Ha, bu yil esa 2 barobar oshdi. Qanchalik murakkab bo'lmasin, yurtimiz qishloq xo'jaligida erkin raqobatni ta'minlaydigan bozor tamoyillariga o'tilishi sohani rivojlantirishga qo'yilgan katta qadam bo'ldi. Qaror bilan joriy yilning 1-iyundan boshlab g'allani davlat tomonidan sotib olish va sotishda bozor narxlariga o'tilib, g'allachilik klasterlari va fermerlarga bug'doyni bozor narxida to'liq erkin sotish huquqi berilmoqda. Hasanboy Husanboy fermer xo'jaligida g'alla o'rim yig'imi avj pallasiga kirdi. 103 gektar yerning 49 gektariga g'alla ekkan dehqonning mo'l hosildan va bugungi islohotlardan mamnun. G'allamizda 3000 so'mdan mazona topshiryapmiz. 3000 so'mdan. Juda ham bu bizga qo'shimcha imkoniyatlar, qo'shimcha mablag', iqtisodimizni yaxshilashga juda katta foydasi katta. G'alla hosilini o'rish jarayonlarida fermerlar bilan dalalarga kelib uchrashib, suhbatlashyapmiz. Mana guvohi bo'lyapmizki, Sirdaryo viloyatida g'alladan mo'l hosil yetishtirilgan. Albatta, buning sababi mamlakatimizda qishloq xo'jalik sohasida olib borilayotgan islohotlarning muhtaram prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qaror va farmonlarning natijasi. Joriy mavsumda fermer hosilini uzdon mahsulot tizimidagi korxonalar bug'doyni Moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan xarid qilinishi, dehqonlarning o'z vaqtida mehnatiga haq olishlari va keyingi loyihalarni amalga oshirishlari uchun ham keng yo'l ochib beradi. Har yili tarozilarda fermer xo'jaliklari borib, ularda navbat kutib, tarozini mexanik tarzda topshirib, ancha asabbuzarliklar bo'ladi. Bu yil esa yagona elektron forma orqali tashkil qilingan, fermer o'tirgan joyida qancha g'alla topshirayotganligini, qancha sof holda, qancha fizik holda topshirayotganligini bemalol ko'rib turish mumkin. Uzdon mahsulot aksionerlik kompaniyasiga qarashli 2-chi urug'chilik ishlab chiqarish sexi joriy mavsumga shay holatga keltirildi. Bu yerda 10 ming tonna urug'lik don qabul qilinib, saralanadi, quritiladi va qoplarga qadoqlanadi. Bular bilan shartnoma qildik. Bular bizni yetishtirgan urug'ni shu yerda saralab, qadoqlab, birja orqali o'zimiz sotamiz. Bu bizga yaratilgan imkoniyatlardan biri. Deputatlarning navbatdagi o'rganish manzillari Oqoltin don mahsulotlari aksionerlik jamiyatiga qarashli bug'doyni qabul qilish va qayta ishlash korxonasi bo'ldi. Bu yil 20 ta klaster xo'jaliklari bilan 89 ming tonna tovar don va 20 ming tonna urug'lik bug'doyni qabul qilish va saqlash bo'yicha shartnoma tuzilgan. Hozirda 20 ming tonna bug'doy qabul qilib olindi. Bir kunda esa o'rtacha 5 ming tonna g'alla qabul qilib olinmoqda.
uzağı 2 hafta içinde pul mablağları camğırma hesabıdan tola berilmoqda. Şu gün geçe 12 milyar som klasterlar hesabıga o'tkazib berildi. Mazkur korxona qoshida un tigirmoni ham mavjud bo'lib, har kuni o'rtacha 140 tonna, bir oyda esa 4200 tonna un mahsulotlari birja savdolariga qo'yilmoqda. Oldingi yilga nisbatan xalqimizga yetkazib berilayotgan un mahsulotining sifati yaxshi, ancha yaxshi. Aytish kerakki, mazkur tarixiy qaror bilan g'allani sotib olish va sotish bo'yicha yangi shaffof tizim shakllantirildiki, u ham bo'lsa bug'doy yetishtiruvchilar manfaatdorligini oshirishga xizmat qiladi.